Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Jamdor Akfa servisdan jigarrang romlarda Saf Plus profilidan yasalganlari bor. Narxlari qator aytib o'tamiz. Hop, mana bu razmerimiz 1.70 ga 90, 1, 1.10, 1.20, narxlari 610 ming so'mdan qilib beramiz hozirgi kunda. Bundan tashqari MDF eshiklarimiz bor. Мокрый форточка larimiz, romlarimiz PVC profillaridan, alyumin romlarimiz. Hozirgi kunda ommabop bo'lib turgan мокрый ranglarini ham alyumin, ham plastik profillardan yasalganlari bor. Oq romlarimizni alyumin hamda plastikdan yasalganlari bor. Hammom eshiklarimiz cheklanmagan miqdorda. To'liqroq ma'lumot olish uchun ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzil: Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, markaziy poliklinika ro'parasida Jamdor Akfa servis. To'liqroq ma'lumot olish uchun ekrandagi nomerga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar.